Adreslerimiz Kanka'da 3 Paxta Kruk'un yanında. Bu taraftan geliş, Xazarız Bağat'tan geliş yolu 3 Paxta Kruk'a girgandan keyin o'ng qo'lda aynan. Artel bukvani to'g'risida. Keyin bu yo'limiz Xanka shahrining ichidan chiqish yo'li Quruqdan o'tgandan keyin o'ng qo'lda. Bu taraf Urganchdan gelish yo'li. Urganchdan gelishda Xankani 3 Paxtadagi Quruqqa girming, chap tarafda. Do'konni to'g'risida yo'lning aryon tarafida Toshkent стоянка bor, ana arkasida Tominar bor. Xanka 3 Paxta Artel magazini. Bizani uzakdan yakından kuzatib o'tirgan barcha obunachilarimiz, assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa bugungi video obzorimiz boshqalarga qaraganda dim ajoyib bo'lib o'tadi. Ne shundasi biz ona отдельно tayyorlandik. Tayyorlandik deganda ana u ko'rib turgan daftarlaringizni bejiz emas, bu qo'limda tutib turganim. Bu kadr bo'lmasdan oldin shu ko'rib turgan barcha texnikalaringiz, barchasi 10 kunlik tan narxina tushib oladi, hurmatli yurtdoshlar. Tushunganlaringizni 10 kun o'zini tan narxina sotamiz. Bu o'zi do'kondagi katta rahbarlarimiz bilan kelishilgan holda bo'lib turgan narsa. Shuning uchun hozirgi ko'rib turgan videolarimizni barcha yaqinlaringizga, do'st yorlaringizga hammaga tarqatishni tavsiya qilamiz. O'tirib bermay oxirigacha ko'rasizlar xudo xohlasa. Ko'rib turganlaringizning eng qiziqidan boshlaymiz, eng qiziqidan. Do'konchi rahbarlarimiz bilan kelishgan holda shu ko'rib turgan 55lik zifler bu nima desam bo'ladi? Официальный Zifler kompaniyasi o'zi Turkiyaga tegishli kompaniya. Turkiyani o'zidan kelgan narsa. Yine shuni shundaylayin obunachilarimizdan birisine beradan bo'lganmiz. Endi buni sharti bor. Avvalda aytib o'ting, sharti hozir ko'rib turgan videolaringiz chiqqandan keyin YouTube'ga chiqqandan keyin 10 ming dona like to'plagan bo'lishi kerak shu video. Undan keyin общий obunachilarning ichidan bir dona obunachini serib, shu narsani qilib berishga xudo xohlasa kelishib olganmiz. Lekin ko'rib turibsizlar, 10 ming dona layka arziydigan narsa 55lik. 55lik katta bir kinoteatr desak ham bo'ladi. Так, shunda boshlaymiz. Hozir video nada Eldirak aytib o'tganimning tan narx dedim, to'g'rimi? Tan narx deganda biza o'zlarimiz zavoddan bilmancha so'm, lekin o'zlarimiz olib turgan baho bo'ladi. O'zlarimiz zavodda olib turgan baho bo'yicha 10 kun, 10 kun davomida sotamiz. 10 kun davomida sizlarga xudo xohlasa qilib beramiz. Endi qaysidan? Trizilladan ketaveramiz. Bilganlaringizni kim bilmasa, kim bilgan bilmaganlar, trizillarimiz 32lik, ya'ni 81lik deyiladi. Spalnilara, kuxnolara qo'yiladigan trizillar bu. Kichkinaroq ekran bo'ladi. 81lik, 43lik, 50, 55, 65, 75, 85. Hamma televizor o'zini tan narxiga tushgan. Aytib o'tadigan bo'lsak, yaxshilab e'tibor beringlar, obunachilar, narxini qanaqa yetib bo'lmasa 81likimizni internetda chiqadiganini, Wi-Fi 3lik donini, YouTube hamma narsa, Rossiya kanali boshqa hammasini ko'radiganingizni 1 million 270 ming so'mga qo'yibmiz. 10 kun davomida hurmatli obunachilar, kelib olgan bo'lsangizlar, Levayni surishtirib kelaveringlar. Bu baho hech yerda yo'q. Ya aytaman, qayerda hech yerda yo'q bu baho 1 million 270 ming so'mga faqat 10 kun davomida foydalanib qolish kerak. Ko'rib turganlaringizning aytdik, 30liklar smartlar 1 million 270. Endi 43liklar. 43liklarning ham har xil firmasi bor. Firmasına qarab, xudo xohlasa o'zini narxini belgilaganmiz. Boshlanish narxi bo'ladi. 43liklarni boshlanish narxini 1 million 970 ming so'mga tushirib qo'yibmiz, hurmatli obunachilarimiz. Faqat 10 kun davomida qayta tutmay shuni ko'pchilik chiqishi mumkin 10 kundan keyin. Obunachilarimiz 10 kundan keyin kelganingizdan keyin aytib berolmasligimiz mumkin. Shuning uchun ulgurib qaranglar, 10 kun davomida qilib beramiz. Bugun nechasi 15i bo'ladigan bo'lsa, число ni 15i, 25ini odam o'tadi bu aksiyamiz. Xudo xohlasa. Shunda 43liklarni 1 million 970 ming so'mdan dedim. Yodingizda qoldimi? 1 million 970 ming so'mdan firmasına qarab ketaveradi. Bu yerda 1.970 dan boshlab 3,5, 4 million har xil trizlarimiz bo'ladi. Firmasına qarab. Undan keyin Undan keyin 32lik aytdik, 1 270, 43likimiz 1 970. 55lik televizorimiz bor. 55lik televizorimiz 50likni bahosini tushirilgan. Obunachilarimiz. E'tibor bering, 50likni bahosini asos bo'ladi, 55lik so'm deyishingiz mumkin. 3 900 ming so'm. 3 900 ming so'm. Agar yuz falan bo'lsangiz, 55lik masalan, misol uchun bu Zifter firmani ko'rib turibsizlar. 4K полный поддержка etadi. QLED bilan ko'rsatadi. QLED bilan WebOS Hub degani bu ichine LG sistemli blok o'rnatilgan, чисто LG'ni o'zi. LG zavodi bilan совместный ishlangan firma bo'ladi. Zifter firma. Bundan tashqari Immer firmani topsangizlar ham bo'ladi. Volto firma deganlar bor. Har xil nav desak bo'ladi yana. Avax firma ish qilib 5-6 firma bor. Hozir kallamga kelmay turibdi. Do'konga kelsangiz bir qator sotuvchi bolalarimiz bilan bir qator ko'rishib, gaplashib olaverasizlar. 3 900 dedim, yana qaytarib o'taman. 55lik 3 900 ming so'mga qo'ydik 10 kun davomida. Undan keyin 55 ketdi. 32, 43, 55, 65. 65lik tizillarimizni endi yaxshilab eshitinglar. 65lik tizillarimizni 5 700 ming so'mga qo'yibmiz. 5 700 ming so'm. Bu 7 uxlab dusha girmagan, to'g'risini aytaman. Bu baho hali hech qaysi do'konda, hech qaysi hech yerda sotilmagan baho. 65likni 5 700 ming so'm olsangizlar bo'ladi. Undan keyin 75lik televizorimiz bor. 75lik televizorimizni 8 400 ming so'm baholaganmiz. 8 400 ming so'm. Undan keyin hozircha faqat televizorlar bo'ldi. Lekin hammasini tushuntirib o'tishga vaqt yetmaydi. Hozir hammasini birma-bir tushuntirib o'tamiz desak, 2-3 soat vaqt ketishi mumkin. Bundan keyin ham video chiqqandan keyin ham bir qator o'zingiz kelib turib, endi o'zingiz ishonch hosil etmasangiz kelib turib gaplashib, undan keyin aytsangiz ham bo'ladi. Navbat televizordan keyin kir mashinalari. Kir mashinalarimizdan ko'rib turganlaringizni har xil firmasi bor, hurmatli obunachilar. Bilsangizlar, bu do'konimiz quruq faqat inabi bo'lim bilan nat qilmaydi, bog'lanib qolmaydi. Bizada ikki bo'lim bor, bilsangizlar. Bu yerda birinchi eshikdan chiqqan yerda ikkinchi bo'lim. Bu yerda faqat import mahsulotlar sotiladi. Mahsulotlar, import mahsulotlar deganda nima? LG, Samsung bo'lishi mumkin, Zifter bo'lishi mumkin, Monix bo'lishi mumkin. Chetdan kelib turgan firmalar. Bizada Avalon, undan keyin Artel, Shivaki, Samsung o'zimizda ishlab chiqarib turgan совместный hammasidan bor, hurmatli obunachilar. Undan keyin так, shunda bahosini keladigan bo'lsak, bahosini tushuntirib o'tamiz. 6 kilogrammlik, 6 kilogrammlik kirmashinlarimizni, obunachilar, e'tibor bering. Endi bahosini aytsam, hozir sizlarga kulgili tuyulishi mumkin. Kulgili nima uchun? Bu dim arzon baho, dim arzon baho chiqarib qo'yibmiz. Nima uchun? Tan narxida. Undan keyin yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsangiz, ko'pchilik do'konlar endi baribir ham aytish kerak, aytish joiz deb o'ylayman. O'rnida lozim. Baholar arzonlagan, obunachilarimiz, xalqimiz, shunga yaxshilab e'tibor beringlar. Do'kon aylansangizlar bilasizlar faqat bahoni. Darrov birsi reklama chiqarib turib, "Ey, narsa qo'shib beraman" degandan keyin yugurib borib olavermaslik kerak, bir qator tekshirish kerak do'konlarni boshida. Qarang. Aytsak bahom полный sizga yoqadi, qarang. 6 kilogrammlik Zifler kirmashinamiz bor ekan, shundan boshlayveramiz. Bu hozirgi bahosi, bozorda bahosi. Eshitishim bo'yicha bir yaqinda bir nozam bo'ladi. Klientim kelib 4,5 million olgan ekan. 4,5 million bir dona pechkasi, undan keyin bir ikki ya zang masalan bir narsalar bilan beribdilar, telefonni bir narsalar bilan 4,5 million beribdilar. Общий hisoblasangiz, общий hisobda. Inom bersangiz, obunachilarimiz 2,5 million. Yaxshilab eshitinglar, to'g'ri eshitdingizlar, 2,5 millioni qo'yilgan bahosi. Endi bundan gap chiqadi. Ko'pchilik odam uxlab turibdi menga qaraganda. Xalqning tili bilan tushuntirsak, uxlab tursa, o'zingizni mehnat der bilan mehnat etib topgan pullaringizni uxlab tursa ko'pchilik. Endi shuning uchun 10 yil davomida o'zini tan narxida yetadi 2,5 million 6 kilogramlik par bilan yuvib siqadigan bor. Barakaga netib ketasiz, tushuntirib beraman. 6 kilogramlik oddiy narsa emas. Invertor motor, motorni o'zini 10 yil garantiyasi bor. Par bilan yuvib siqib beradi. Bistri 15 очистка барабан, полоскание плюс отжим bilan chiqib turibdi. Avval quruq отжим chiqaradi. 2025 versiyaniki. Obunachilarimiz. 2 500 000 so'mdan boshlaydi. Har xil 2 400 dan boshlaydi uni amma. Undan keyin 6 kilogram olib qaytdik, 8 kiloga keldik. 8 kilo, 8 kilogramlarni 3 million 200 ming so'mga qo'ygan ekanmiz. 3 million 200 ming so'mga o'zini tan narxida 10 kun davomida olib kelsangizlar bo'ladi 8 kiloliklarni. Undan keyin 9 kilo, undan LG qarab yurganlar uchun, ko'pchilik LG qiziqadi. Shu narsa LG texnologiya bo'yicha номер 1 bir edi. Barcha nima desam bo'ladi. Brendlarning ichida номер 1. Endi qarang. Plani aytadigan bo'lsam, qarang, 5 million 200 ming so'm o'zini tan narxini asoslar bo'ladi. Ko'pchilik, "Mana 5 million 200 ming so'm" deyishi mumkin. Yo'q, qissa men do'nglar, boshqa do'konlarni ko'ringlar, undan keyin bir qator baho berasizlar. 5 million 200 ming so'm, lekin necha kilogram? 6 demadim, 7 emas, 8 ham emas, naq 9 kilogramli LG'mizni 5 million 200 ming so'mga tushirganmiz. 10 yil davomida o'zini tan narxi bo'lgani uchun. Yaxshilab tushunib olasizlar, 5 million 200 ming so'm. LG 9 kilogramliki. Undan keyin bizlarda faqat 6, 7, 8, 9, 10 bilan chegaralanib qolgan emas. Ko'pchilik ham bundan ham kattaroq narsa bo'ladi. Bundan kattaroq bir kilogram yo'q ham kerak bo'ladi. Shuning uchun biza 11, 12 kilogacha akkab qo'yibmiz do'konimizda. 12 kilogramni tushuntirib o'tamiz. 12 kilogramlarni endi bularning firmasi ko'p. Zefer, Immer, LG hammasidan bor. Bir qator kelib ko'rasiz o'zlaringiz. Tushuntirib o'tadigan bo'lsak, misoli Immerni olamiz yana. Immer ko'rib turibsizlar. Bular ham цвет lari bor, har xil oq, серый, boshqa цвет lari bor. Endi tushuntirib o'tadigan bo'lsak, invertor motor пар bilan yuvib siqib beradi. 1 15 bor bundan. Undan keyin displey bilan boshqarsangiz bo'ladi. Polni ko'rib turasiz, bu yerda necha minut qoldi, necha minut yuvishi kerak. Hammasini shunda ko'rsatadi. Undan keyin RPM degani, shuni yaxshilab e'tibor berasizlar. RPM 1200 RPM, bir minutuna 1200 marta aylanib beradi. Eng максимальный darajaga chiqarib beradigan kir mashinalardan yana. Versiyasi 2025niki. Bahosi вообще sindiradi. Qarang, eshiting bahosini. Naqd 12 kilogramlik Immer, kuru Immer emas, boshqalar ham 6 million 400 ming so'm tan narxini olib kelsangizlar bo'ladi. Ulgurib qolinglar, 10 kun davomida 6 million 400 ming so'm hali hech qaysi do'kon tan narxidan sotgan emas. 10 kun davomida xudo xohlasa bizani do'kondan olib kelsangizlar bo'ladi. Undan keyingi Azbeda kir mashinalarni ko'rib turibsizlar, ko'p hammasi bir qator hammasini tirzilladan olsam bo'ladi. Aytib o'tamasak buncha vaqt yetmaydi. Bir qator gap ko'rasizlar. Endi bular ham пока aytdik hammasini, navbat gaz plitalarga keldi. Gaz plitalarimizdan assortiment ko'p. Bu yerda faqat chetdan keladi ular. Qaysi firma? Sanab o'taman. Ideal firma, Ferre firma, Zifler firma. Undan tashqari har xil firmalar bor, bir qator kelib ko'rasiz o'zlaringiz. Baholari минимальный bahodan boshlayman, 1 million 750 ming so'm. Ko'pchilikka kerak bo'ladi. Arzon bahoda so'rab keladilar-ku. Обычный bo'ladi. Nosam, свеча si bo'lmaydi, lampochkasi bo'lmaydi, gaz контроль bo'lmaydi. Обычный o'zimiz ishlatadigan gaz plitalarimiz 1 million 750 ming so'mdan boshlaydi. Undan keyin undan tashqari доставка larimiz ham bor, полный qilsangizlar bo'ladi, foydalansangizlar bo'ladi. 1 million 750 ming so'm. Gaz plitamizni odi Ferre firma. Ko'rsatib o'tasiz. Aytdik, обычный dedik. Hamma ko'rib turganlaringizning bir dona patnos bo'ladi ichida. Undan keyin gaz контроль, свеча si bo'lmaydi. O'zimizni xalq bop bo'lgan gaz plita 1 million 750 ming so'm. Ayni muddao bo'ladi, to'ychilara, boshqalar aytib o'tganimizdek kir mashinalarimiz, boshqa gaz plitalarimiz hammasi arzon bahoda, tannarx bahoda olib kelsangizlar bo'ladi. Undan keyin gaz plitani har xilisi bo'ladi. Qarang endi, misoli yan mashinani tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Zifter firma bor. Zifter firma bilsangiz, masalan bir past firmalardan emas, aynan ina shu model Sabaf firmasiniki. Ziflerni Sabaf firma hozir ishlab turibdi, bilsangizlar, Turkiyada eng ma'lum va mashhur Sabaf firmalardan birisiniki Zifler. Bahosini keladigan bo'lsak, bahosini 2 million 200 ming so'mga tushirganmiz. Tan narx dedik, tan narxidan sotiladi xudo xohlasa 10 yil davomida. 2 million 200 ming so'mga qaranglar, buni ichidan nomlar olasizlar. 2 dona patnos setkasi bilan plyus yonida bo'ladi, 4 dona ko'zli gaz bo'ladi, спичка si bo'ladi, ina bu tarafda спичка avtomatik. Undan keyin lampochkasi bo'ladi. Bu yoqni ochamiz, ochgandan keyin. Легкий ochiladigan narsangiz ham qarsillab tushib ketmaydi. Yaxshilab e'tibor bersangizlar, igna bellari нержавейка zanglab qolmaydi. Umuman zanglash degan narsa yo'q. Yana bir yaxshilab e'tibor bering. Ibellari choyondan bo'ladi. Любой narsa qo'ysangiz ham полный ko'taradi. Og'ir qozonmi, boshqami, полный ko'taradi. Undan keyin отдельно bir ko'zni sizlar uchun ikki xil yonib beradi, ikki liniyada. Pastdan yuqoridan ikki xil liniyada yonib beradi. Endi bahosini qarang. Yoqadi. 2 million 200 ming so'm. 2 million 200 ming so'm xarid ketsangizlar bo'ladi. Undan keyin Elit firmamiz bor ekan. Elit firmamiz eng full hozir. Hamma do'konlarda sotilib turgan grili bilan, спичка si bilan, lampochkasi bilan, hamma narsasi bilan sotilib turgan firmalarimiz 2 million 300 ming so'm oshirib qo'yibmiz. 2 million 300 ming so'm olib ketsangizlar bo'ladi. Eng yaxshi firmamiz. Elit firma. Elit firma O'zbekistondan chiqib turgan firma bu. Artellarga o'xshab. Nolsak, sifatini полный o'zim garantiya beraman. Nechun desangiz, meni ko'pchilik qarindoshlarim aytdiki, men o'zim ham shundan ochib qo'yibman. Elit firmadan. Ko'rib turibsizlar, lampochkasi, спичка si, undan keyin bu tarafda grili bilan, ichida ikki dona подноsi bilan 2 million 300 ming so'm obunachilarimiz. 2 million 300 ming so'mga baholangan. O'zini tan narxidan chiqib turibdi. Baholar akademiyaga, xudo xohlasa. Undan keyin navbat холодильник ka keldi, to'g'rimi? Холодильник larimiz ko'rib turibsizlar, bu yerda assortiment ko'p. Assortiment ko'p. Bu yerda quruq утепленный lar, bu da ya'ni quruq do'ngdirib beradiganlar bor bu yerda. Undan keyin orqaga o'tsangizlar, uni ham ko'rsatib beramiz. Uni o'zida bu yon tarafda uflaydiganlar bor. Endi qarang. Tan narx tushdi dedik, baholar dim anzir, baholar sayrab turibdi, to'g'risini aytaman. Bahosini qarang. Ko'rib turibsiz, 5-6 xo'jalikni полный amaliydigan холодильник larimizni avval 3,5 sotilgan, o avvallari sotilgan, hozir baholar tushgan. Obunachilarimiz. Baholar tushgan. Bahosini так 2 million 800 ming so'm ekan. 2 million 800 ming so'mdan qo'yilgan. Kelib olib ketsangizlar bo'ladi, полный, bemalol. 2 million 800 ming so'mdan yukladingiz, xohlasangiz telefon ekran pastida telefonlarimizni yozib qo'yamiz. Доставка miz ham bor. Shunday olib borib beriladi. Pulni shtir-shtirni uyda sanab berib berasiz. Undan keyin aytib o'tdik, masalan, qaysini aytsak bo'ladi? Nima aytib o'taylik? Masalan, pozitsiya firmamiz, to'g'rimi? Bahaybatligini ko'rib turibsiz. Yine meni bo'yim, yine холодильник. Ne deydi? Ikki этаж bo'ladi. Морозильник pastda joylashadi. Морозильник o'zidan 3 dona полка si. Undan keyin mana tarafda холодильник ko'rib turibsiz, 4 dona полка. Bundan tashqari mana tarafda o'zini g'aznachalari. Dim ajoyib bo'lgan pozitsiya firma, bilsangizlar, kim bilmasa, bu Tataristonning firmasi bo'ladi. Tatariston shu Rossiyaga qaraydi. Davlat nima deydi, avtonom bir narsa deydi-ku. Shuning uchun Rossiyaniki ish qilib. Bahosini qarang. Surishtirib keling deb turibman. Qarang, bahosini 5 million 100 ming so'mga qo'yaman. 5 million 100 ming so'm o'zini tan narxi. 10 yil davomida. Boshqa yillarda bu baho umuman topolmaysizlar. Boshqalar ham shu gap shu. Hammasini aytib o'tganda uncha aytmaydi, vaqt yetmaydi. Hammasini ham shu bir xil tan narx qo'yamiz. Genlaringizni hammasini yozib qo'yamiz. Полный kelib olib kelsangizlar bo'ladi. Bundan keyin bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, nima dedik? Воздушный, uflidonlarimiz, uflidon холодильник larimiz. Bularning firmalari ko'p. Xalqimiz firmasi ko'p, har xil nosozlar bo'ladi. LGmi, Immermi, Brendomi, xohlasizlar buni TCL firmalar bor. Ina bu firma koreyskiy firma yana. Hisense firmasi bor, Samsung bor yana. Ko'pchilik sevib ishlatadigan Seventech firmalar hammasidan bor. Endi bularning baholari qaysi birisini qilsak bo'ladi? Masalan, Brendo firmani qilaylik, yo'q, Immer firmani qilaylik. Ko'pchilik taniydi, biladi Immer firmani. Ko'rib turganlaringizdan yaxshilab e'tibor bersangizlar, yine холодильник ni o'zi so'ylab beradi sizlar nima ishlatishni. Bir qator ina qaraysizlar, shu ko'z turgan hamma narsasini qiladi shu холодильник. Past vaqtda ishlab berish, ayting buni sizga lozim bo'ladi. Yana multi airflow degan narsalar bor. Energy kompressorini ayting buni sizga. Hammasini xudo xohlasa eng sifatli kompaniyalardan birisi Immer firmani bahosini 8 million 100 ming so'mga tushirganmiz. Vaqtida o'zi chizolmaydi, 9 millionlar sotilar edi. 8 million 100 ming so'mga tushgan hozir o'zini tan narxida. 10 kun davomida. Undan keyin пылесос larimiz bor ekan, keling, пылесос larni ko'rsatib beramiz. Endi to'ychilarimiz, boshqalarimiz bor. Полный bemalol foydalanib qolsangizlar bo'ladi. 10 kun davomida dedik. 10 kun davomida пылесос larimizni aytib o'tadigan bo'lsak, 750 ming so'mdan boshlayar ekan. 750 ming so'mdan boshlaydi. 750 ming so'mdan mən sizlərə aytaman, abunaçılarımız, hörmətli xalqımız pulsuz taparmıyız doğrusu. Hətta ki, yəni, köçələr gəldi ki, Oşadan gəlib duran alt satarlarım bu bahadan sata bilməyiz sizlərə. Tushundingizmi? 750 ming so'mdan pulsuz ki sizdə bo'ladi. 3 yillik garantiyasi bilan yana. Чистый firma bo'ladi. Necha firma? Zifre firma, LG firma, har xil Inmer firma, ish qilib balobatlar hamma narsasi hamma firmasidan bor. Hamma firmasidan bo'ladi. Undan keyin sal qalmasa yoddan chiqib ketar ekan, endi izdihom yaqinlashib kelayotir obunachilarimiz. Bilasizlar, dim chillasidan chiqib ketmasdan oq qolish kerak. Konserdan firma eng bir nima desam nozik nuqta. Dim nozik. Bundan uchun desangiz, bir kun ichida o'zgarishi mumkin narx navosi. Bir kun ichida. Hozir narx navolar dim anzir bahoda turibdi obunachilarimiz. 9lik bilasizlar, 9lik, 12lik, 18lik, 24lik har xil konditsionerlar bo'ladi. Har xil xonani hajmini qarab qo'yiladi. Yine asib qo'yibmiz, har xil firmasidan bor. Официальный o'zi bo'ladi, фирменный bo'ladi. 3 yillik garantiyalari bilan, invertor motorlari bilan, ten qo'shimcha, ikkili har xilisidan bor. Yaradan bo'lsak pulini qarang. Konditsionerni 12ligini yaxshilab e'tibor berib eshitinglar. Konditsionerni 12ligi 3 milyon 600 ming so'mdan boshlaydi ekan. Necha firma? Zifter firma, beton firma, dumzo'r firma. O'zini ham bir ko'rib olgan bo'lsangiz, teni bor. Qo'shimcha E++ klassda ishlaydi. Bu da ya'ni 9ni 2 marta ekonom etib beradi. Turbo kompressor bo'ladi. Zifter firma yine 12lik 3 milyon 600 ming so'm hozirgi bahosi. Tannaqdi bahosi. 10 kundan keyin qimmatlashishi mumkin obunachilarimiz. Shuning uchun kelib bir qator ko'rib aytib qolasizlar. Zifter firmani aytdik, undan keyin har xil firmamiz bor. Aytadigan bo'lsak, qaysini? Seventek degan firmamiz bor ekan. Seventek firmamiz bu yaqinda ketgan firma. 3 yillikda kiritgan firma. Dimzo firma, немецкий firma bo'ladi. 12ligi 3 milyon 990 ming so'mdan baholangan. 3 milyon 990 ming so'mdan. Hozir 3 milyon 600 dedik, 3 milyon 600 ming so'm ko'pchilik firma kiradi buning ichine. Zifler, Inmer, Aukma yana bir narsalar, high system firmalar bor 3 milyon 600. Faqat ichinde Seventek degan firmasi bor. 3 milyon 990 ming so'mga sotilib turibdi. Shuni ham aytib o'tamiz. Sifatlari чёткий, Xudo xohlasa. 3 yillik garantiyalari bilan beriladi. Undan keyin 12liklari bo'ldi qisman. Lekin bizada Artel aytilmay ketdi, Avon aytilmay ketdi. Ularning baholarini kelib so'raysizlar to'g'risi. Men shunday hozir videoga sig'may qolishi mumkin. 2 soatlik videoni YouTube yuklamaydi. Shuning uchun qisqaroq etamiz. 18lik, 18liklarga kelgan bo'lsak, ana 18liklarning bombasi ine. Yaxshilab e'tibor beringlar. Obunachilarimiz. Bu baholarni eshitib turib, Xudo xohlasa bu do'konchilarni o'zi ham o'ylab qoladi, "Ey, bu do'kondan men gap xayrat ketsam, ekan ya olib sotar" deb. Nima uchun desa, bizda 18likni eng arzonini endi firmasini aytib o'tayin yaxshi. Roots degan firma bor. Bu salkam 10-15 yildan mana O'zbekistonda aylanib, nafaqat O'zbekistonda, Yevropada aylanib yurgan Rus degan firmamiz bor. 5 million 100 ming so'mga qo'yganmiz. 5 million 100 ming so'mga. Любой yerni hozir solishtirib ko'ring, 18liklar 6 milliondan kam emas. Biz ham buni 5 million 100 ming so'mga qo'yganmiz. Rus firmamiz bor ekan. 5 million 100 ming so'm. Monix 18lik invertor hozir aytib turganlarim hammasi Monix 18lik 5 million 400 ming so'mdan. Inmer 18 qarab berganlar uchun 5 million 300 ming so'mdan. Rio 18 invertor qarab berganlar uchun 5 million 550 ming so'mga qo'yamiz. 5 million 550 ming so'm o'zini tannarxida 10 kundan keyin menimcha topolmasligingiz mumkin. Shunday desa, yana shu ozgina o'zgarish bo'lishi mumkin. Undan keyin yaxshilab yana aytib o'tdim. Chilla jamadoli, chillagandan keyin aniq garantiya 200% qimmatli bu narsalar. Shuning uchun vaqt borida сразу olib tashlash kerak, hurmatli obunachilarimiz. Agar pul yetishmaydi-ku, ozginasini tishib bo'ladi. Yoki zarar tushmayman deb turgan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, hech tortinmang. Keling do'kona. Pulingiz yetmasa ham biza ishingizni bitirib beramiz Xudo xohlasa. Shunday desa bizada bo'lib to'lov vazan ishlab turibdi tizimlarimiz. Yetmaganini qarshi necha so'm yetmaydigan bo'lsa, bo'lib to'lovini qilsangiz bo'ladi. 3 oydan 36 oydan bo'lib to'lovimiz bor bizani. 3 oydan 36 oydan. Obunachilarimiz hozir ko'rib turganlaringizning qisman hammasini. Tushuntirib o'tishga harakat qildik, lekin qo'limizda qolib ketdi shunchasi. Hozir jadval bilan tuzib qo'yibmiz, hammasini baholarini hozir hammasini aytib o'tishni iloji bo'lmadi. Shunday narsa vaqt ko'payib ketdi. YouTube bilsangizlar o'zi organizatsiya qilishi mumkin, chiqarmay qolishi mumkin. Undan keyin xavotir olmanglar, shu narsalar bera tushadi. Hammasini texnikalar hammasini yopishtirib chiqamiz. O'zini tannarx bahosini bemalol kelaverasizlar. Undan keyin aytib o'tsak narsamiz nima? Gapni oxirida imom aytib o'tdik. Xudo xohlasa shartni bajarganlari 10 ming like bo'lsa, 10 kun davomida 10 ming like bo'lsa, Xudo xohlasa ina durtni olib ketsangizlar bo'ladi. Bemalol. Umuman hech qanday hech narsa aytib, hech qanday plan bermaysiz. Sizdan aytilajak bo'lgan nima? Ko'rasiz videoni, tarqatasiz, yaqinlaringizga bir dona like urasizdan chiqib ketasiz. Ha. Undan keyin biza aniqlaymiz. 10 ming bo'lgandan keyin подписчик lardan o'zi подписчик lardan aniqlab, kommentariyadan aniqlaymiz. Yaxshilab e'tibor beringlar, kommentariyadan aniqlaymiz. 10 ming like bo'ladi. 10 ming like bo'lgandan keyin biza kommentariyaga kirib bir narsani yozasizlar lekin. Yozib ketasizlar, undan keyin shuni aniqlaymiz. 10 ming like bo'lsa ochamizdan buni. Tushundingizlarmi? Sizlar uchun ochib beramiz. 10 ming like bo'ladi, undan keyin kommentariyadan aniqlaymiz. Random bo'ladi. Gapni oxirida bu shartni bajarganlar uchun. Undan keyin do'konni rahbarlari bilan kengashgan holda endi bizani ko'pchilik taniydi, ko'pchilik tanimaydi. Ko'p klientlarimiz bor, ochilganimizdan salkam 10 yil bo'lib qolibdi. Shu munosabat bilan bizada xayr-ehson mavzusi ochildi. Xayr-ehson mavzusuna bir qo'l uradigan bo'ldik, Xudo xohlasa. Alloh yo'lida. Nima deyapmiz? Endi xonqaga chetdan kelaveramiz, chetdan kelaveramiz, chetda Hazorasp. Hazorasp og'alarimiz, opa singillarimiz, bizani ko'rib turganlar hamma barcha qo'lingizdan kelgancha yordam berasizlar bizlarga. Ekran pastida nomer yozib turadi. Shu nomerlarga agarda kimda kim uyida yetishmovchilik, kimdadir balkim uyida bir televizor bo'lmasligi mumkin. Endi ko'pchilikda bor, ko'pchilikni qurbi yetmasligi mumkin. Balkim kimnidir uyida bir navsan bo'ladi. Pechkasi yo bir qishni bir yozni chillasi dedik, konserv bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun texnikalar. Har tumandan hozircha Hazorasdan 3 dona oilani bizlara shu nani videoni pastida nomerlar bo'ladi. Bizlarga bog'lanib aytsangizlar, qurbimiz yetgancha bizlar shu texnikalar bilan ta'minlab beramiz. Endi bu biza sizlar uchun shuncha nosak bo'ladi. Adini bir xayr ehsonda qo'yarali, oryani kerakmaydi. Qilib beramiz 3 dona yetishmovchiligi bor oilaga. Qilib beramiz bu narsani. Отдельный texnikalar yo boshqalar bo'lishi mumkin. Shu bo'yicha yordam berasizlar. Nomerlar yoziladi обязательно. Xo'p, Xudo xohlasa hamma narsani hozircha qildik. 10 kundan keyin sizlar bilan diydorlashamiz yana. Ina bu narsani yaxshilab e'tibor etinglar, yoddan chiqarmanglar. Sizlar uchun отдельный oddiygina bir dona like va bir dona 55lik Zifter televizor.